17. bab. 7 chinisi bor, 7 farishtaning biri kelib, "Manga bu yerga kel. Sular ustida o'ltirgan, danqi chiqqan fohisha ayolning totadigan jazosini sana ko'rsatib qo'yay. Dunyoning podsholari uning bilan zino qilishdi. Yer yuzida yashaydiganlar uning zinosining sharobidan mast bo'lishdi", dedi. Uningdan keyin farishta meni bir cho'lga elib ketdi. Shu chaqda muqaddas ruh meni o'z ilkiga olgan edi. Bu yerda 7 boshliq 10 munguzlik butun a'zoyini kupurliq nomlari qoplagan bir to'q qizil devining ustida o'ltirgan bir ayolni ko'rdim. Ayol so'sun va to'q qizil ranglik kiyim kiygan bo'lib, oltin, qimmatbaholik tosh va unchi marvoyatlar bilan bezalgan edi. Qo'lida irkinchlik narsalar va o'z zinosining minnatchiklari bilan to'lgan bir oltin qadah bor edi. Peshonasiga katta Bobil fohishlarning va dunyodagi butkul irkinchliklarning onisi degan bir sirliq nom yozilgan edi. Men ayolning Xudoning muqaddas xalqi, ya'ni Aysoga guvohlik berib, qurbon bo'lganlarning qini bilan mast bo'lganligini ko'rdim. Uni ko'rib, intoyin hayron bo'ldim. Farishta menga mundoq dedi: "Nemiga hayron bo'lyapsan? Ayolning va u minib turgan 7 boshliq 10 munguzlik devining sirini sana aytib beray. Sen ko'rgan deva bir zamonlarda bor edi. Hozir yo'q. U keyin tegi yo'q hongdan chiqib halokatga yuzlanadi. Yer yuzida yashaydigan, ammo dunyo yaratilgandan buyon nomi hayotlik daftarga putilmagan kishilar devini ko'rib intoyin hayron qoladi. Chunki u bir zamonlarda bor edi. Hozir yo'q. Lekin yana paydo bo'ladi. Buni tushunish uchun aql farosat kerak. 7 bosh u ayol o'ltirgan 7 taqqa, shundaqla 7 podshohga vakillik qiladi. Bularning 5i ozdirilgan, biri bor, yana biri texi kelmidi. U kelganda ozli vaqt turalaydi. Burun bor, lekin hozir bo'lmagan devining o'zi 8-chi podshohdir. U ham 7 podshohning qatorida halokatga yuzlanadi. Sen ko'rgan devining 10 munguzi texi hukm surmagan 10 podshohdir. Lekin bularga devi bilan billa 1 soatlik podshohlik huquqi beriladi. Bu podshohlar o'z qudrati va huquqlarini bir niyat, bir maqsadda deviga berishidi. Deva va podshohlar birlashib qo'ziga qarshi jang qiladi. Qo'za g'alaba qiladi. Chunki qo'za Rablarning Rabbi, podshohlarning podshohidir. Uning bilan bir saptikilar chaqirilgan, tanlangan va uningga sodiq bo'lganlardir. Farishta menga yana: "Fohisha ayol bo'yida o'ltirgan, sen ko'rgan sularning o'zi millatlar, qavmlar, xalqlar va har xil tillarda so'zlashadigan kishilardir. Sen ko'rgan deva va 10 munguz bu fohisha ayoldan nafratlanadi. Uni talon-taroj qilib, yalang'ochlab qo'ydi. Uning go'shtini yeb, o'zini o'tda ko'ydirdi. Chunki Xudo o'sha 10 podshohning qalbini asir qilib, ularning o'z maqsadlarini amalga oshirg'izdi. Shuning bilan bu podshohlar Xudoning so'zlari amalga oshguncha hukmronlik huquqini deviga o'tinib berishda birlikka keladi. Sen ko'rgan ayol dunyoning podshohlari ustidan hukmronlik qiladigan katta
katta şehir Babıl'dır, dedi.